Salom, aziz hamkasblar, haydovchilar, kirakashlar. Xullas, права ni o'qib ham, o'qimay ham olgan yurtdoshlar. Gap bundoq, katta yo'l bizga tog'amizdan qolgan emas. Shoshib tez yurgani uchun hech kim medal olgan emas. Manov yo'l belgilarini tomoshaga osgan emas. Piyodaga yo'l berib, bironta shopir o'lgan emas. To'g'ri yurgan haydovchi, duo olgan haydovchi hech qachon kam bo'lgan emas. Ko'p aytganman hammaga, lekin foydasi bo'lmadi. Ertan ko'rmadim dema. Hozir master klass bo'ladi. Master klass degani ustadan dars degani. Akang usta bo'lib ketgan. Darsini olsang bo'lgani. Mana u piyodalar chizig'i. Buni ammamni buzog'i yo qo'chqori uchun qo'ymagan. Inson o'tadi, o'ylagin. Yosh bola bor, keksa bor. Piyodani kuttirma. Hurmat qilib yo'l bersang, duo qiladi, bo'ptimi? Yo'l bersang it quvganday, yugurib o't deganday, karnay chalib o'tirma. Sabrli bo'l, bo'kirma. Mashinani qachon olgansan? O'zing ham piyoda bo'lgansan, avtobusga chopgan payting. Kutsang nima o'zgaradi? 15 soniya ichida. Bir yillab kutarding-ku, mana polni eshigida. Kanada yopisharding bemapon mashinaga. Mayli, uloving borligi baxting. Yaxshi kuningga buyursin. Piyoda o'zingni xalqing. Xalqini e'zoz qilgan zo'r-zo'r mashinalar minaversin. Mana ha, telefoningni yer olsin. Yopishib ola kanaday. Sog'lig'ing o'zingga kerak. Jon kuydiryapman sanlaga. Yo'ldan o'tgan pallada telefonni mayoqqa solib qo'yadi. Paq etib birov urib yuborsa, uvolingga qoladi. Ko'chada shapka kiyib yur. Kallaga jabr bo'ladi. Ey bo'ldi. Piyoda haqda tamom. Unutmang, haydovchi do'stlarim. O'zini asragan haydovchi, o'zgani da asrovchi. Master klassni hamma bir-biriga tashasin. Yo'lda ofat balodan hammamizni asrasin. Endi krani bosaylik qani. Taksi, yangi hayot sirg'ali. Bugun master klass 2. Eshitmaganga 2. Mayli. Boshladik unda. Mashinga o'tirganda yaxshi niyat qilginda duoyingni o'qib qo'y. Keyin kamarni taqib qo'y. Hech kimni bog'lab bergan emas. Old oyna terlaganda tiniq bo'lsin, artib qo'y. Xo'sh, права ni sotib olganlar. Vaqt topsang umringda bir, mana bu kitobni o'qib qo'y. Orqada begona ayol o'tirsa, oynachangni burib qo'y. Baqrayib ko'zing tushmasin. Bu gap ko'zi o'ynaydiganlar uchun. Bizga hushyorlik muhim. Manov поворотник, yonchiroq. Burishdan avvalroq bunday qilib qo'yadi buni. Qulog'ingga qo'yishini. To'xtatganda ham ishlat. Orqangda moshin qushmas, uchib o'ta olmaydi ustingdan. Niyatingni bilsin u ham. Avoy og'ir ishmi shu ham? Yo'q, hech kim ishlatmaydi. Go'yo hammaga malol. Buzilib qoladi deb o'ylaydi. A buzilsa ham bozorda bor. Olib beraymi sandiqlab? Go'ringga olib ketarmiding поворотник ni qo'ltiqlab? Manov chap qo'l, o'rtoqlar. Takroran ko'rsataman. Qo'limni uzataman. Barmoq bilan tutaman. Tepaga, pastga. Tamom. Buni ham xushlamasang, barmoqlaring ishlamasa, musht bilan qilsang ham bo'ladi. Xohla tirsakni ishlat. Endi nima qilsang ham ishlat. Diqqatli bo'lib yur hammang. Yuravermay pishqirib. Xonimlarga ham tegishli. A ular bitta shu поворотник ni yaxshi tushunadi ish qilib. Mayli, shunisiga ham shukr. Tag'in ko'z tegib qolmasin. Xullas, tushunarli-ya. Keyingi darsda hammang mavzuni takrorlab kelasan. Yana master klassda ko'rishguncha bo'lmasam. Bugun o'tgan mavzuni hammang bir-biringga jo'nat. Endi krani bosaylik. Taksi kerakmi, брат? Salom, haydovchi do'stlarim, o'quvchi muxlislarim. Xo'sh, bugungi masala u yoqdan bu yoqqa shataloq otib yurma buzoqday. To'g'ri yur bir chizig'ida. Manov ikki oynacha, боковой bu, yonmacha. Qarash uchun qo'yilgan. Qarab qo'ygin har zamon, bosilganda o'pkachang. Боковой ni kapalak, oq bulut, osmon falak, yo tilla qo'ng'izlarni, tabiat, yulduzlarni tomosha qilishga qo'ygan deb o'ylaydiganlar ham bor. Bor, bor. Romantiklar bisyor. Yoqqanida laylak qor, gul ochsa erta bahor, yo yomg'ir tashaganda, yo chaqmoq chaqnaganda bakavoyni minanday syomka qilib yuralla. Taralla bedod yalla. O, romantikaga chiqarmagan bakavoy oynashani. Diqqat, manyovr qani? Rulda hushyor bollaring ov. Uyingda qilasan romantikani. Ah. Mantellodan ichib yur. O'pkashangni bosadi. Keyin idishni hamma ko'chaga qarab otadi. Mana shu qiliqlaring yuragimga botadi. Shuning uchun ham yomg'irda suv daryo bo'lib oqadi. Chunki har bir chiqindi suv yo'lini yopadi. Orqangni tozalay deb keyin ular chopadi. Baraka top, jonlarim, jon fido insonlarim. Qo'lingiz dard ko'rmasin, yurtga mehribonlarim. Baxtimizga bor bo'ling, akaxon, opaxonlarim. Hammamiz ham insonmiz, shu vatanda bir jonmiz. Dunyoyimiz 5 kunlik, unutmaylik, mehmonmiz. Biz ketgandan keyin ham hayot etadi davom. Ko'rishguncha do'stlarim, buguncha darsim tamom. Endi xizmatga olg'a. Ulov kerakmi, tog'a? Bugungi master klass nima haqda? Hozir bilasiz. Kechirasiz, sigaretingiz yo'qmidi? Chekmaysiz? Barakalla, qoyil. Xullas, bugungi mavzu kashandalarga doir. Chekuvchi akaxonlarim, ha, o'zim aylanaylar. Mashinada chaksanglarim, ko'chaga taylamanglar. Bilaman, azizlarim, oson emas ishimiz. Elning uzog'in yaqin etadigan kishimiz. Hayot ba'zida shirin, ba'zida esa qiyin. Asab buzilaversa, chekvoramizda keyin. Rulda yurish oson emas. Asabiylik, tushkunlik. Chekuvchilar ham odam. Xo'p, bu yog'ini tushundik. Kim cheksa ixtiyori, xo'p, foydasi o'ziga. Keyin qoldiqni otalla ko'chaning yuziga. Ko'chada birov bilan birovni ishi yo'qda. Sigaretingni tashama deydigan kishi yo'qda. Oynadan qilib otib ketalla tamom. Hech kim madaniyatga amal qilmadi hamon. Bunaqasi ketmaydi. Bir dars o'tib qo'yay dildan. Ko'zingni ishqalab qara. Manovni nomi Kuldon. Kulol akaxonlarda, chorshidagi rastalarda doim tiqilib yotadi. Vodiyni dovonida ham shunaqasidan sotadi. Shu kuldondan mashinga bitta tashab qo'y do'stim. Qoldiqni o'chirasan. Bo'ldi. Olam guliston. Keyin g'ozda yuraver, do'stim kuldon to'lguncha. Keyin nima qilamiz? To'lib qolsa kuldoncha. Tozalikka hissangni qo'shay desang kerak bu. Endi mana u nima? Chiqindi uchun chelak bu. Bo'shatib olamiz. Tamom. Boshqa ish yo'q ortiqcha. Bizga kerak bo'ladi spirt va ho'l sochiqcha. Bo'ldi, missiya tamom. Ah. Oh, zavoddan chiqqanday. Mavzu dolzarb ekanmi? Master klassim qanday? Rahmat, rahmat. Bo'lmaydi. Nima? Kimi bo'lmaydi deyotgan? Bo'lmaydi deganing nimasi? Kichkinalik qiladi. Kichkinalik qiladi? Ha, kamroq chekda bo'lmasa. Yo kattasidan ol, yo yelim idishni ichiga solib yurana. Sizlarga sigaretni faqat ko'chaga otish tantana. Shuncha o'rgatganimni asab buzildi yana. O'zi tashagan edim. Sizlar ham tashanglar endi. O'zi 5 kunlik dunyo, 2 kunligi qoldi. Chekish sog'liqqa zarar, chekish bu barvaqt o'lim. Shundoq ham havo rasvo, hamma yoq changu qurum. Sog'lig'ingizni o'ylab aytyapman, akaxonlarim. Chekmaydigan yurtdoshlar, sizga rahmat, yashanglar. Darsni po'rilatib chekarmon, tanishlarga tashanglar. Bo'ldi, man kirani bosdim. Izvosh kerakmi, do'stim?